أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، محترم أهل إسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلمانlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush keldinglar. Allohga hamd bo'lsin, yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Nasib mana Rabi'us soniy oylari ham tugab borib, bugun oxirgi jumalari. Keyingi oylar jumodil avval, keyingisi jumodil soniy. Xohlang buni noyabrding, xohlang buni jumodil avvalding. Xohlagan ishcha o'lchang buni, xohlagan ishcha o'rganing buni. Lekin sizga bizga berayotgan umr o'tayapti. Ertalab bomdodga niyat qildim, bomdod namozini 2 rakat sunnatini o'qishlikka desangiz, bir pas turib xuftonni sunnatini o'qiyotgan bo'lasiz. Kecha jumani o'qiyotgan bo'lsangiz, bugun yana jumani o'qiyotgan bo'lasiz. Ey birodarlar, hayot nihoyatda tezlashib o'tib bormoqda. Hazrat Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning hadislarining ma'nosida qiyomatning katta alomatlaridan 1 yil 1 oydak, 1 oy 1 haftadak, 1 hafta 1 kundak, 1 kun 1 chaqmoq chaqib o'tgandek o'tadi degan hadis muboraklarining mazmuni bor. O'shanga kelib qoldikmi? Lekin vatanimiz alhamdulillah tinch, yurtimiz obod. Vatanimizda qurilish, vatanimizda mana hozir ayni mana shu hosilotlarni, xirmonlarni to'playdigan payt. Dunyoda bundoq emas-ku, davlatlarda urush bo'lyapti. Millionlagan odamlar darbadar bo'lib qolgan, aytmoqchi. Oldingi jumada shunaqa savollar bo'lgan edi, hozir shuni aytib o'ta qolaylik. Ukrainaga borib urushsak jihad qilgan bo'lamizmi degan savol bo'lgan. U oldingi safar qolib ketgan edi, shuni aytamiz deb ulgura olmay qoldik. Buni javobini eshiting. Birinchidan jihad bo'lishligi uchun bizni muftiyimiz, bizni rahbarimiz fatvo berishlari kerak. Ey birodarlar, jihad boshlandi deyishlari kerak. Mana shu jihad boshlandi degan bizni muftiyimizni, qozimizni patvolari hammamizga jihadni farz qiladi. Unda katta kichik, erkak ayol, Hazrat muftiy buni e'lon qiladilar, patvoni beradilar, o'shandagina jihad bo'ladi, ungacha jihad bo'lmaydi. Bu bir ikkinchisi. Mo'min musulmon odam bir joylarga borishdan oldin 3 ta savoliga javob topish kerak. Birinchisi, mabodo bandaman, o'lib qolsam meni ko'zimni kim yumadi-yu, chakagimni kim boylaydi? Tagimni kim almashtiradi? Bir. Ikkinchisi, kim yuvadi, kim kapallaydi? Uchinchisi, kim janoza o'qadi va qayerga ko'madi? 3 ta savolga javob bermasdan mo'min odam vatanidan qimillamasin degan. To'g'ri, Dorul Islom joylariga borsangiz, Saudiya Arabistoni, bu yog'i Yaman, bir yog'i Turkiya, bir yog'i Eron, bu yog'i Misr, bu musulmon o'lkalarda, musulmon davlatlarda alhamdulillah o'zimizni mo'min musulmon yuvib, kafallab, chiroyli qilib janoza o'qib ko'mib qo'yadi. Lekin dunyoni boshqa nuqtalarga borsa-chi? Dunyoni boshqa joylariga borsa-chi? Muhtaram azizlar, oddiy hayotda, oddiy turmushda shuncha narsani o'ylab odam yo'lga chiqish kerak. Kitoblarda kim sultonul joirlarning so'zidan bir shibir chiqib o'lsa, johiliyat o'limini topibdi. Shibir degani mana uni aytadi. Tirsakka aytadi, shibir deydi. Mana shuni hadisda Imom al-Buxoriyda alohida bob kelgan. Sultonul Joir,
Sultanul Cair degani gunohkor podshoh degani. O'zi dinni qilmasa ham dinimizga men dinimizga teskari gapni gapirmaydi. Ya'ni ma'ruf narsalarni gapiradi, buyuradi. Masalan, ko'chalarni tozalanglar. Daraxtlarni ekinglar. Daraxtlarni sug'aringlar. Mana shunga o'xshagan gaplari Sultanul Joirniki vojib bo'ladi. Eslatib o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlaridan keyin nechta xalifa kelishini aniq qilib aytganlar kitobda. Mendan keyin, undan keyin, undan keyin, undan keyin, undan keyinchi ya Rasululloh. Undan keyin podshohliklar boshlanadi debdilar. Xalifani qayerda tugalishligini ham aytganlar. Ya'ni aytmoqchimizki, birodarlar, falon joyida jihod bor ekan, tugun joyida jihod bor ekan deb chalg'imang. Birovni ham chalg'itmang. Nima qildi Suriyani? Nima qildi Iroqni? Nima qildi arab mamlakatlarini? Shetdan borib oyoq osti qilyapti bizni mo'min musulmon bolalar ham qatnashib qolgan. Suriyaga borib o'sha ha bittasini aytaylik. Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan Hujr ibn Adi ibn Xotam radhiyallohu anhuni qabrlarini ochdi bular. Suriyada sahobiya jalil Hujr ibn Adini qabrlari ochildi. Ochilishining sababi bu badbahlar bu kishiga qilingan maqbarani buzishdi, qabrlardan chiqarishdi. Allohning qudratida xuddi tirik odamday chiqdi-ku, shunda qon oqib turgan holatda chiqdi. Chunki bu kishi Siffiyin jangida shahid bo'lgan edilar. Bu kishi Xotam Toyni nevarasi bo'ladi. Adini o'g'li bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgan sahoba bo'ladi. O'sha zotni ham qabrdan chiqardi-ya. Va birodarlar, Suriyada bo'lgan xunrezliklar, etda bo'lgan ifloslarni hozir bu joyda aytib o'tmoqchi emasmiz. Biz nima demoqchimiz? Birodarlar, palon joyda jihod, tugun joyda jihod degan gap xato gap bu. Jihod bo'lsa uni e'lon qilinadi. Masjidlardan, radiolardan, ommaviy axborotlardan e'lon qilinadi uni. U kunlarni ko'rmaylik. Unaqa kunlarga yetib bormaylik. Va mu'minlar, ey musulmonlar, bir joylarga boradigan bo'lsak, haligi 3ta masalaga o'zimiz uchun javob topib olaylik. Bizni ko'zimizni kim yumadi? Tagimizni kim o'zgartiradi-yu, kim yuvadi, kim kapallaydi? Kim janoza o'qib qayerga ko'mishadi? Mana shu savolga javobni topmasdan safar qilib bo'lmas ekan. Allohim bu sizga bizga bergan 4 kunlik bu dunyosini, sizga bizga bergan bu umrini yaxshilik bilan o'tkazishni nasib etsin. Hozirgi bo'ladigan mavzu aynan mu'minlarni, musulmonlarni sifati haqida va mu'min musulmonlarga bo'layotgan xurujlarga nisbatan mu'min musulmonlarning munosabati haqida bo'ladi inshaalloh. Shu mavzulardan ham bir eshitaylik. Allohim bundoq dolzar, bundoq go'zal mavzularni yuborayotgan ulamoni dunyo va oxiratini obod etsin. Yaxshi ham olimlar bor, yo'llarimizni yoritib turadi. Yaxshi ham olimlar bor, mavzular bilan aqlimizni to'ldirib turadi. Allohim yurtimizni ulamolardan mahrum etmagin. Iloho yurtimizdan yana olimlar, yana ulamolar chiqaversin. Yurtimizdan taqvodorlarga imomlar chiqsin. Iloho Allohim qiyomatgacha bu zaminda Qur'on, hadis yaxshiliklar yangrasin. Muhtaram jamoat. Bugungi mavzumuzda ummat uchun dolzarb bo'lgan kundalik hayotimizda ko'p uchrayotgan illatlarga davo bo'lgan Qur'on oyatlari tafsiri haqida suhbatlashamiz. Har bir mu'min musulmon borki Alloh taborak va taologa sevimli banda bo'lishini istaydi. Zero Alloh taborak va taolo suygan bandalar har ikki dunyo saodatida bo'ladilar. قال الله تبارك وتعالى من عاد وليا لقد آذنته بالحرب deb boshlanadi. Alloh tabarak va taolo aytadi. Kim meni do'stlarimga
düşmanlık kılsa ben onge uruş açamam deydi Allah'ım. Kim beni dostlarımge düşmanlık kılsa ben onge uruş açamam. Gete. Bendelerim menge ularge bergen fermanım bilen menge yakınlaşa oladılar. Allah'ım ediyordu ki bendelerimi içindeki hakiki men suygen bendelerim men farman etken nerse bilen menge yakın boladı. Büyürgen nersemni kıladı, kaytargen nersemden kaytadı. Nafil ibadetlerini kıladı, menge yakın boladı. Endi o bendelerim meni kozum bilen koradı. O bendelerim meni kulaklarım bilen eşledi. O bendelerim meni kolum bilen üşleydi. O bendelerim meni ayağım bilen basadı. Etmiş ki, hadis kudusini kıskan mezmunu, Allah tebarek ve teala'nın fermanını becergen, kaytarıgdan kaytken, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnet seniyelerini mahkem üşlep istikamet kılgen, Allah'ını dostiga eylenip kalır iken, meneşi küllerde Allah'ını dostlarıge, Allah'ını bendelerige boriyetken, her hıl gep sözlerge, kanaka münasebet kılaylik, meneşi hakkında sohbet boladı. Zira Allah tebarek ve teala suygen bendeler her iki dünyada saadetlik boladılar. Ularga kıyametnin dehşetlerinden havf hatar yok. Hafa ham bolmaydılar. Ular saye salkın cennetlerde sorular üstüde köz korup kulak eşitmegen nametler içine boladılar. Davzak otudan necat tapıp ebedi saadetke erişediler. Amin. Daim ve rahmeti, Allah'ım ve mağfireti eğitilse, şunu mümin Müslüman bir ilincide kitaplarda etken ki, oğlam ehli hemmesi cenneti içide bir davzaksı var dese, oşa memmes mi kim ben deyip korkun dediler. Bütün oğlam ehli cenneti içide bir de davzakisi var. Dese oşa memmes mi kim ben deyip korkun. Ve tezkarısını emeydiler. Bütün alam ahli davzakta bitti cennetisi var deseler. Oşa memmes mi kim ben deyip umut kıyın dediler. Şuna adına havfu reca deydi. Allah tebarek ve teala Kur'an-ı Kerim'li bir kança urullerde sevimlik bendelerini sıfetlegen. Cümleden Furkan suresinin 63. 67. ayetlerde hem Allah tebarek ve teala'nın has bendeleri hakkında söz ketedi. Bu ayetlerini örgenip kuyudaki sifatlar bendenin Allah teala'ya sevimlik kılışını bilip alemiz. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما Rahman'ın suyuklik bendeleri yerde kemterane yürediler. Esilerde bu ise haun yürüyüşü hakkında bir korsetken dedik. Haun. Kemterane yürediler. Allah'ın bendeleri var yeryüzde. Allah suygen bendeler. Ular yeryüzde haun yürediler. Kemter yürediler. Cahil kimseler bimanı söz atsa o adamlarga. Allah'ım o işe sevilik bendelerge. Ular eytediler. Selametlik bolsun deyip cevap kıladılar. Ötüp getirdiler. Cahiller o kişilerge gapirip kalsa Allah'ını bendelerge selametlik bulsun deyip ötüp yetişerekken. Tartışıp etmeseken. Sen ne de yapsan demeseken. O Allah'ını suyken bendesiyken o. Zeyd bin Aslam eytediler. Men uşbu ayetinin tafsiri hakkında sorup soruşturup yürerdim. Bu hususu da qoniqarlik izoh topa olmagan edim. Shu kunlarda tush ko'rdim. Tushimda bir kishi oldimga kelib,
ular yeryüzüde fasad çıkarışını istemeydigenler deyip tafsir kıldılar. Allah'ın suyuklik bendeleri kim dese, yeryüzüde fıskı fasadını çıkarmaydigen adamlar. Hadi iyi gel. Suriye'ye bağırıp ursam böyledi mi? Ukrayna'ya bağırıp ursam böyledi mi? Palancaya bağırıp ursam cihat mı? Öyle bir gör bende bir halkını bağırıp, bir devletini, bir elini bağırıp yurtta fitne kılasan ki, fasad kılasan ki. Cancel böyledi ki, uruş böyledi ki, ok atıledi ki, adam öyledi ki. Allah'ın dostları ne kımasakan? Allah'ın dostları fısk fasad kımasakan yeryüzde. Oşa Allah'ın dostları yiyken. İbni Abbas radıyallahu anhu eytediler. İtaat, yakşilik ve tavazı bilen yürediler. Deyip tafsir kılgen bolsalar, Hasan al-Basri. Nadallarga parva kılmaydılar. Ularga nadallık kılınsa, nadallık, ularga nadallık kılırsa, ular nadallık bilen cevap vermeydiler. Adamlardan özlerini katta almayı yürediler deyip tevil kılgenler. Endi bunaqa sifatga ega emasmiz-ku, shoyat Allohim shunaqa sifatlarni bizga ham nasib qilsa. Hazrati Mavlono Jaloliddin Rumiy degan bir zot o'tganlar Turkiyada. Hozirgi Konya, Turkiyaning Konya degan joyda yotadilar. 11-12 asrga oid bu kishi. Abdurahmonni Jomi Hazrati Mavlono Rumiy haqida shunaqa fikr bildirganlar. Abdurahmon Jomiy deganlar Hazrati Amir Alisher Navoiyning ustozlari, pirlari aytadilar. Dunyoga payg'ambarlar kelishgan, ularga kitob ham nozil bo'lgan. Gaplarni qarang. Dunyoga payg'ambarlar kelishgan, ularga kitoblar nozil bo'lgan. Rumiyning kitobi bor edi, o'zi payg'ambar emas edi deydi. Qanaqa gap bu? Mavlana Rumiyning kitobi bor edi, o'zi payg'ambar emas edi. Bu odamning sifatini ko'ring. Hazrati Mavlana Rumiyga o'zlarining zamonalaridagi olim odamlar hasad qilar ekan. Gadoni dushmani gado bo'ladi deganlaridek, bunaqa ulug'larning dushmani ham ulug'lar bo'lar ekan. Xullas, haligi Mavlono Rumiyni düşmanları, hasadgo'ylari, olimlar shogirdlariga: "Ey, bu yoqqa kel. Labbay ustoz, nima xizmat?" Mavlonoga borib, Rumiyga borib bir gapni gapir. Nima deydi ustoz? Palon kuni, palon bazmi Jamshidda bir gapni gapiribdilar Rumiy. Nima debdilar? Yahudiylar 71 firqa bo'ladilar. Bir firqalari jannatga kiradi, 70tasi dozoqqa kiradi. Nasroniylar 72 firqa bo'ladi, 71tasi dozoqqa kiradi, bittasi jannatga kiradi. Meni ummatim 73 firqa bo'ladi. Bittasi jannatga kiradi. Qolgan 72tasi dozoqqa kiradi, deb turib, men ana shu 72ta bilan billaman debdilar. Avval so'ravol, shu gapni gapirdingizmi? Ha, gapirdim desa, og'zinga kelgan so'kish bilan so'kkin debdi. Hazrati Mavlono Rumiy xonaqoda dars aytib o'tirsalar, haligi keldi shoshqaloq, johil. Mavlonoga, siz shunaqa deb aytdingizmi? Men 72ta adashgan bilan birgaman dedingizmi? Ha, birgaman desalar, so'kib ketibdi. Shogirdlar o'rnidan qo'zg'alaman desa, o'tiringlar debdilar. Obdan so'kib bo'pti. Soku bo'lgandan keyin "Bo'ldingmi?" dedilar. "Ha, bo'ldim." desa, "Men sen bilan ham birgaman" debdilar. Hazrati Mavlono aytayaptilarki, "Men senga o'xshagan johillarga sabr qilib jannatga yetaylagani keldim" deganlar ekan bu. Ulug'larni, azizlarni sabri ham nihoyatda yuqori bo'ladi, nihoyatda yuksak bo'ladi. Demak, Alloh taboraka va taolo sevgan bandalar hilm, sakinat va viqor bilan yuradilar.
kibirlenmeydiler, yeryüzde fitne fesat çıkarıp asilik kılmaydiler. Cahil kimseler ularga yokmaydigan gaplarını gapirsa ham yaxshi gap bilan cevap qiladilar. Yani ularga cahilona muomila qilinsa ham cahillik qilmaydilar. Bu Allah'ın sıfatlar, Allah'ını mahbub bo'lgan bandalari, Allah suygan bandalarini sıfatlarini o'qiyapmiz. Boshqa oyayi karimada esa Alloh taborak va taolo yomonlikni yaxshilik bilan daf qilish haqida shunday marhamat etadi. Oyatni mazmunini o'qiyman, ma'nosini o'qiyman. Fussilat surasi 34-oyatning ma'nosi. Yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmas. Siz yomonlikni go'zalroq muomila bilan daf eting. Shunda birdan siz bilan o'rtalaringizda adovat bo'lgan kimsa qaynoq qalin do'st do'stdek bo'lib qolur. O'sha sizga yomonlik bilan murojaat qilgan odamga yaxshilik bilan javob qaytarsangiz, o'rtangizda qaynoq do'stlik yuzaga kelur degan. Ulamo aytadi: "Antador modomi fiddor" deydi. Tirik ekansan, tirik ekansan murosa qilasan. Murosa aytmoqchi. Murosai madoros sunnati muakkada, birodarlar. Ta'kidlangan sunnat. Murosani o'zi nima? Javobini eshiting. Jahilni jaholatini ketkazish uchun, beodobga odob o'rgatish uchun sabr qilishni otini murosa der ekan. Niyati jahilga yo'l ko'rsatmoqchi, beodobga odob o'rgatmoqchi. Shuni yuzasidan sabr qilyapti. Shuni otini murosa der ekan. Ulug'larni, azizlarni murosasi shu darajada ekanki, qolgan odamlarni ham o'ziga do'st qilib yuborar ekan, dushmanlarni ham do'stga aylantirib yuborar ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bir kishi boshqasini so'kdi. Ikkinchisi salomat bo'l dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam: "Mana bu kishi seni haqorat qilayotganida o'rtalaringda bir farishta turib, seni himoya qilib turdi." Farishta unga: "Yo'q, balki sen haqoratga haqliksan" dedi. "Salomat bo'l" deganingda farishta: "Yo'q, balki senga salom bo'lsin. Sen unga haqlisan" dedi. Ravohu Ahmad. Bittaga aytilayotgan gap: bir odam so'kilib haqorat etilsa, uni haqqi bor ekan endi so'kishga. Yo'q, u so'kishni o'rniga "salomat bo'l" degani uchun oldidagi farishta aytar ekan: "Oy banda, o'zi sen so'kishga haqlik eding, lekin sen salomat bo'l deding. Shuning uchun sen salomat bo'lasan" deb farishta duo qilar ekan. Shuni Imom Ahmad rivoyat qildilar. Imom Ahmad bin Hanbal rahmahulloh shogirdlari bilan dars qilib o'tirar edilar. Bir nodon kelib Imom Ahmad bin Hanbalni so'kinib, kurakda turmaydigan so'zlarni aytib haqorat qildi. Shunda shogirdlari: "Ey Abu Abdulloh, bu tentakka javob qaytaring. Shuncha gapirsa ham indamay o'tiraverasizmi?" dedi. Imom Ahmad bin Hanbal shundoq dedilar: "Yo'q, unga javob qaytarmayman. Bunday qilsam Qur'ondagi ushbu oyat qayerda qoladi? Rahmonni suyuklik bandalari yer yuzida kamtarona yuradilar. Jahillar ularga bema'ni so'z gapirsa ham salomat bo'l deydilar. Bu oyat qatta qoladi, men bunga javob qaytarsam" deb javob qilgan ekanlar Imom Ahmad bin Hanbal. Birodarlar, yer yuzida taqvodorlar bor.
yeryüzde alimler var, yeryüzde ulu azizler var ki, şu azizler niyem azizi, takvadarlar niyem takvadarı var. Ana onun için ne işteyim? Hani ki, Svetke tuğlaş açıp getip, Svet'te oğullasam böyledi mi degen adamlarını, yapıge cevabını iştivasın. Hazreti İshon-i Soffallayor bir hikoyani keltirganlar. O kişi bunu nazmda aytganlar, men bunu nasrda aytaman, hikoya tarzda aytaman. İmomi Ahmad bin Hanbalga birov savol berdi. Bir ayol savol berdi, bir beva savol berdi. "Ya musulmonlarning imomi," dedi. "Sizga bir savolim bor." "Ha, nima savoling bor?" "Xotin, meni savolim shuki, men bevaman, erim jihodlarda, g'azotlarda shahid bo'lganlar. To'rtta bolam bor. Kunduzi bilan dehqonchilik qilamiz. Kechalari oyni shovlasida ip yigiraman. Haligi ip yigirgan iplarimni kalavay qilib bozorga olib chiqib sotib shundan tirikchilik qilaman." "Xo'p. Savolim shuki, bir kuni tunlar oyni shovlalari ketib, zulmat tunlar boshlandi. Ma'lumingiz kim, oyni 15 yorug, 15 qorong'i bo'ladi. 15 yop yorug bo'ladi kechqurun, 15 qorong'i bo'ladi. Oyni 15 qorong'i kechalari boshlandi. Ko'chamizdan xalifamiz o'tadigan bo'ldilar. Ko'chaga mashalat yoqildi. Qadim podshohlar o'tishdan oldin ko'chalar yoritilar ekan ikki tomoni. Podshohga xalifamizga yoqilgan mashaladan foydalanib bir ikki kalavay ip yigirib oldim. Shu ip menga halolmi harommi?" dedi. Podshohga yoqilgan mashalani nuridan foydalanib bir ikki kalava ip yigirib oldim. Shu ip menga halolmi, harommi?" dedi. Tasavvur qiling, bu xotin nimani so'rayapti. Bu savolni eshitgan Ahmad bin Hanbal aytadilar. Bu xotinning savolini eshitib, xushim xayolimdan uchib ketay dedi. Men unga, "Ey xotin, o'zi sen kimni zotidansan, kimni naslidansan?" dedim. Shunda u xotin menga, "Bishr Xofiyni singlisiman," dedi. Shunaqa bir ulug' az o'tganlar, Bishr Xofiy. Bishr, Hazrati Bishr ismlari, Xofiy degani yalangoyoq degani. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yurtlari Madinai Munavvarada oyoq kiyim kiymasdan yurgan ekanlar. "Taqsir, nega oyoq kiyim kiymaysiz?" "Rasulullohning qadamlari bosilgan bu yerlarda oyoq kiyim kiygani uyalaman," der ekanlar. Ahmad bin Hanbal ro'paralarda o'tirgan bu xotin Bishr Xofiyni singlisi ekanligini eshitib javob berdi. "Ey xotin, agar sen bundoq ulug' odamlarni naslidan ekansan, senga ip o'sha ip harom," deb javob beribdi. Birodarlar, kim nima qilsa, kim nima amal qilsa, zotiga qarab qiladi. Zoti ruxsat bergan narsani qilaveradi. Harommi halol deb biladi. Harommi halol deb biladi. To'r mazhabda kofir bo'ladi bu odam. Va birodarlar, harommi harom deb bilish kerak, halolni halol deb biladi. U bizdan svetni so'rayapti, o'g'illab yoqishini. Mana shu ayolni hikoyasi qulog'ida tursin o'shani. Zotingga qarab ish qil, mo'min. Zoting qanaqa edi, shunga qarab ish qil. Ana javob. İkinci, Allah'ın suyuklik bendelerinin sifatları, keçeleri Allah tebarek ve talaga ibadet kılış ve davzak azabıdan panah sureş. Ayetli mezmununu okuyman Furkan suresinin 64. 66. ayetleri.
ular mu'minlarni sifatlayapti. Ular yana tunlari Parvardigorga sajda qilgan va tik turgan ibodat bilan bedor holda o'tkazadigan kishilardir. Ular Parvardigoro, o'zing bizlarni jahannam azobidan af etgin. Dar haqiqat uning azobi halokatlikdir. Dar haqiqat u eng yomon qarorgoh va eng yomon maqomdir deydigan kishilardir. Yana Allohimiz suyuklik bandalarini sifatlari shu ekanki, hamma g'ofil uxlayotganda u bedor bo'lar ekan. Hamma tahoratsiz xurrak otayotgan paytida bu tahoratni olib namoz ustida turar ekan. Alloh taborak va taolodan qo'lini ochib duo qilar ekanki, ey bori Xudoyo, davzax azobingdan asragin, davzax azobingdan saqlagin, davzaxni yerlari qandog'am yomon joy, azobli yerlar deb kechalari bilan bedor o'tkizgan bandalardir. Oxirgi marta qachon uyg'ondik? Tashahhudga qachon turdingiz oxirgi marta? Turganingizda nimani so'radingiz? Bitta o'zingiz qolganingizda, xoli qolganingizda Alloh taboraka va taoloni davzaxdan avf so'radingizmi? So'ragan, so'ramagan bo'lsak, so'rashga odat qilaylik ekan. Allohimning yana shunaqa bandalari bor ekan. Ular yolg'iz qolib ibodat qilganlarida Allohning azobidan qo'rqib yig'lar ekanlar. Alloh taboraka va taoloni sevimli bandalari kechalari bilan ibodat qilsalar ham xotirjamlikka berilmaydilar. Balki davzax azobidan panoh so'raydilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kechalari ko'p ibodat qilganlaridan oyoqlar shishar edi. Sizni avvalo oxir gunohlaringizni kechirilgan bo'lsa ham shunchalik. Shunchalik ibodat qilasizmi yo Rasululloh deb savol berishganda, axir shuning uchun shukr qiluvchi banda bo'lmaymi deb javob qilardilar. Alloh taborak va taolo meni payg'ambar qilib saylab, taqvodor qilib qo'ygani uchun shukr qiluvchi bo'lmaymi deb javob berar ekanlar. Oyoqlari ishib ketar ekan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomda turaverib. Odamlar bu mu'minlarni sifati o'qilar ekan. Beixtiyor mu'min o'ziga o'zi savol beradi. Bu kelayotgan oyatlar, aytilayotgan hadislarning ma'nosida meni ham hayotim shunga to'g'rimikin? Men ham kechirayotgan hayot, men ham o'tkazayotgan umr shunga mosmikin degan o'rinlik savol tug'iladi. Allohim bizni ham hayotimizni, bizni ham umrimizni shundoq ulug'larni, shundoq azizlarni, shundoq yaxshilarni hayotidek qilib qo'ygin. Bizni ham Allohim o'zingdan qo'rquvchi, o'zingga duo qiluvchi qilib qo'ygin. Ey Allohim, o'zingga taqvodor qilib qo'ygin. Bu jaholat ahlidan nidolar bo'lganda salomatlik tilab o'tib ketishni bizga ham nasib qilgin. Bu odamni ichida har xil shaytonu, xannosu, vasvasu, ey Allohim, bizni asragin, farzandlarimizni asragin, ahlimizni asragin, yurtimizni asragin. Inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz. Nihoyatda go'zal mavzu bo'lgan edi. Yana inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Shuncha mu'min musulmon tahoratlarni olib kelganmiz. Shuncha mu'min musulmon niyatlar qilib kelganmiz. Qo'llarimizni bir duolarga ochaylik, amin. Allohim mushkullarimizni oson etgin, hojatlarimizni ravo etgin, dardlarimizga davo bergin, ranjlarimizga shifo bergin. Bir qancha otaxonlarimiz, onaxonlarimiz bemorxonalarda, shifoxonalarda, reanimatsiya stollarida yotgan opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz,
barchalarga shifoi komil bergin. Uzoq o'lkalarga shifo istab ketganlarga shifoi komil bergin. Farzand talabida turgan do'stlarimizga, singillarimizga farzandi solih solihalar bergin. Baxtlari ochilmasdan turgan o'g'lonlarimiz, qizlarimizni Allohim baxtini ochsin. Banda yechilsin, yo'li ochilsin. Yaxshi insonlarni, solih insonlarni Alloh uchratsin. Allohim qarzdorni ahvoli chatoq ekan. Qarzdor ko'rsa xijolat, kechasi bilan uyqusini mazasi yo'q. Allohim qarzlariga najot bergin. Dardlariga davo bergin. Uzoq o'lkalarga tirikchilik qilish uchun chiqib ketgan mu'minlarni ham esalomon uylariga qaytsin. Iloyo Parvardigorim, shuncha baytinga xizmat qilayotgan mu'minu mu'minotlardan xizmatlarini qabul etgin. Allohim ishlayotgan ustalarimizga, xizmat qilayotgan xizmatchilarimizga o'zing Allohim kuch ber, quvvat ber, madad ber, ilhom bergin. Allohim baytinga moddiy, ma'naviy hissa qo'shayotgan mu'minu mu'minotlardan bu ishlarni qabul etgin. Allohim do'stim debsan. Mana sifati bor, meni do'stim debsan. O'sha Qur'onda keltirilgan, janob Rasulullohning hadislarida kelgan Allohimni do'stini sifatlardan hammamizga nasib qilgin. Allohim do'stlaringa yaqin qilgin, johillardan nari qilgin. Vatanimizdagi tinchlikni, osoyishtalikni bardavom etgin. Iloha Allohim vatanimizga bergan, sizu bizga bergan ne'matlarni ziyoda etsin. Ana urush bo'layotgan o'lkalarga ham tinchligi kelsin, xotirjamligini kelsin. Allohim mana bundoq juma kunlarini ko'p yil, ko'p zaman jamoamiz bilan, oilamiz bilan, ahli mahallamiz bilan, taat ibodatlar bilan, zikr duolar bilan, yaxshi amallarni qilib o'tkazish baxtini barchamizga nasib etgin. Allohim bizga dunyoni yaxshiliklarini bergin, oxiratni yaxshiliklarini bergin, qiyomatning azobidan saqlagin. وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد بفضلك وكرمك برحمتك يا رحمن.